Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Navbatdagi mebelimiz yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Xo'p, shifonerga kelsak, shifoneri balandligi 2,15, eniga 2 metr bo'ladi. Uchta eshikli bo'ladi. Ichki ko'rinishi kalta kiyimlar uchun pastda turba, tepada turbasi bo'ladi. O'rtasida uchta polkasi, yon tomonda esa uzun kiyimlar uchun mo'ljallangan. Kupe корейский variantda ishlangan shifoner. Spalnisi 1,70 ga 2,10 bo'ladi. Turli porolon мочалка. Qoshlari моющий material bo'ladi. Dog' bo'lsa, artib olishingiz mumkin. Tremosi balandligi 1,80 bo'ladi, eniga 1,30 bo'ladi. Ikkita eshikcha, bitta tortma bo'ladi. И stulchasi. Tepada ikkita tumbuchkasi. Oyoq kiyim подставка si. Ikki eshikli. Xo'p. Buni narxiga kelsak, narxi 5 200 000 so'm. 150 kilometrgacha доставка si tekin. Komplektda shifoner, spalni, ikkita tumbuchka, tremosi, stulchasi и oyoq kiyim подставка si bo'ladi. Yettita narsa bo'ladi to'plamda. Biz bilan bog'lanish uchun 90 486 82 86 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Bizaniki birinchi qo'l sex ishlab chiqarish. Magazinga kelib tanlab olishingiz ham mumkin.